1, 2, 3, 4, 5, 6. Orzular aksiyasına start verdik. Avvalambor hammaga assalomu alaykum. Ruslan Avto Showdan aksiyani zo'rini hech kim qilmagan aksiyani qilamiz. Ya'ni orzular aksiyasini. Arzular aksiyasi nimadan iborat deb savol beriladigan bo'lsa, bizlar Ruslan Avto Showga kelasizlar, 3 dona milliy so'mdan xarid etasizlar, qo'llaringizga shuning tarzda kupon beramiz. Kuponlarimizdan shu 6 mashinadan birisini egasi siz bo'lishingiz mumkin. Ruslan Avto Show, ya'ni Arzular aksiyasida 130 dan ortiq sovg'amiz mavjud. Главный prizimiz 2 dona Malibu 2 Premier, undan tashqari 2 dona Gentra, 2 dona Spark sohibi siz bo'lishingiz mumkin. Bizada undan tashqari Dubayga 4 odamlik sayohat paketlarimiz bor. Ularning ichida gостиницасы, samolyota bileti, hamma narsasi ichida bo'ladi. 5 millionlik kupyuramizdan 5 odam bor. Undan tashqari 100 dan ortiq maishiy texnikalar bor. Hamma narsasi kelasiz Ruslan Avto Show 3 dona suv sotib olasiz. Kupon beramiz qo'llaringizga, xudo xolasa tez orada startni beramiz. Hammangizni Ruslan Avto Showda kutib qolamiz. Yutuqlarimizga ega bo'laman degan yurtdoshlarimiz diqqatini, to'liqroq ma'lumotni bilaman degan yurtdoshlarimiz bo'lsa, pastda telefon raqamlarini yozib qoldiramiz. Bemalol xohlagan vaqtda telefon qilib, aloqaga chiqib, to'liqroq ma'lumotlarni bilib olsangizlar bo'ladi. Keyingi videolarimizda ko'rishguncha sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizlardan uzoqlashmanglar. Albatta bizlarni ko'rib turibsizlar. Orzular aksiyamiz 100% haqqoniy. Bemalol kelinglar, o'zlarimizning ofisimiz bor. Ofisimizda to'liqroq ma'lumotlarni olaman degan yurtdoshlarimiz sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.